Tun edi, chiroyli sukunat edi, osmon moviy edi, yulduzlar to'la. Ichimda bir ovoz nimadir dedi, yurakka solindi tanish g'ulg'ula. Yaqin kelaverdi ketsam-da yiroq, negadir meni do'st bilaverdilar. Qochishga rosa ham urindim, biroq dardlar yopirilib kelaverdilar. Dardlar og'ir bo'ldi mag'rur ko'ksimdan, hech zum bita olmas yara ochdilar. Rohat u sakinat to'lgan ko'zimdan abadan uyquni olib qochdilar. So'ngra oyog'imni siltab yuztuban suduray boshladilar haqiqat tomon. Xilqatga boshimni ko'tarib tiyran ketdim, ketaverdim, bu azob yomon. Dardlar qiziq ekan, qochib qutulsang oldingdan yangisi qarshi olarkan. Yurak dard ketidan dard kelaversa oxiri o'rganib ham qolarkan. Bu dard deganlar o'zing ham yetmay qiynar ekan, qondosh bag'ru jigarni. Ishon rohatlanar ekansan bir kun, bol deb ichirganda zaharni. Dunyoga baqir do'st faryodlar solib, axir bu hayotning bezagi darddir. Ko'ngil sabog'iga intilgan tolib, darmon degan so'zning o'zagi darddir. Dardsiz odamlarni xushlamay